Ertaga 1-aprel bütün dünyada urf bo'lib qolgan narsa, odat bo'lib qolgan narsa, hazil mutoyiba, yolg'on, qattiq qaltiz hazillar va hokazo narsa bizning yurtimizda ham bir kasallikka aylanib ulgurgan narsa. Shuning uchun dinimizning shunga munosabati haqida bir qisqacha gaplashib o'taylik birodarlar. So'ngra uni amal qilish qilmaslik o'zimizga qoladi. 1-aprel tarixi haqida gaplashmoqchi emasmiz. Ama biz bilgan narsa shuki, yolg'onga asoslangan hech bir narsa o'zini oqlamaydi. Yolg'onga asoslangan, mazahga asoslangan narsani dinimiz tanqid qiladi. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. Astauzu billah. Innama yaftaril kadhiba alladina la yu'minuna bi ayatillah va ulaika humul kadhibun. Demak, yolg'onni kimlar to'qiydi? Yolg'onni Allohning oyatlariga ishonmaydiganlar to'qiydi. Ana o'shalar kazzobdirlar deb Alloh subhanahu va taolo yolg'onga qahshatkich tanqidiy zarbani beryapti. Chunki dinimizda yolg'on hech qaysi joyda oqlanmaydi, yo'qlanmaydi. Faqat ruxsat berilgan joylari bor. Jamiyat, oila, manfaat ko'zlanganda ruxsat berilgan joyi u ham e'tiborda, sanoqli holda me'yordan va haddan oshmagan holda ruxsat berilgan. Oilani yig'ishtirib qo'yish uchun va hokazo hammamizga ma'lum masala. Safvon ibn Sulaym radhiyallohu anhu dan Imom Malik rivoyat qilganlar. Annahu qol qila li rasulillahi payg'ambar islomga aytildi. Ayakunul mu'minu jabbanan? Ey Alloh rasuli, mu'min odam qo'rqoq bo'lishi mumkinmi? Qala nabiy na'am. Payg'ambar islom ha dedilar. Ayakunul mu'minu bakhilan? Mu'min baxil bo'lishi mumkinmi? Qala na'am, ha dedilar. Ayakunul mu'minu kazzaban? Faqala la. Mu'min kishi yolg'onchi bo'lishi mumkinmi? Kazzob bo'lishi mumkinmi deganda yo'q dedilar. Bu yerda mu'min kishi baxil bo'lishi, qo'rqoq bo'lishi mumkin degan ma'no chiqmaydi. Yolg'onchilikning yomonligini anglatish uchun shu usuldan foydalanilyapti. Hatto yolg'onchilik qo'rqoqlikdan ham, baxillikdan ham yomon ekan. Mabodo musulmon odam qo'rqoq bo'lishi mumkin ekan, baxil bo'lishi ham mumkin, lekin yolg'onchi bo'lishi mumkin emas ekan aslo.